i'm sobiq sovet kengashi hududidan tobora ko'proq jangchilar ufc ni zabt etishga harakat qilmoqdalar ular orasida rafael fiziyev boshqalarga qaraganda yorqinroq ko'p qirrali bo'lib ko'ringanda fenomenal texnika va dahshatli kuchga ega qirg'izistonlik jangchi rafael fiziyev uch yildan beri en eng yuqori saviyada jang qilmoqda ammo u allaqachon mohir jangchi obro'siga ega va yengil vazn toifasi elitasiga kirishga intilmoqda ammo u oxirgi ge ikki jangida tajribali highlight nomi bilan mashhur jastin geyji va divizionda titul uchun janglarda davogarlikni talashayotgan mateush gamrodga mag'lub bo'ldi biz atamanni kech bo'lsa-da jangovar yo'lini eslaymiz va qanday qilib oddiy qirg'izistonlik politsiyachi ringda odamlarni nokaut qilishni boshlagani haqida aytib beramiz Inter MMA kanali videolar ketma ketligini tayyorlashda davom etishi uchun sizlarning yordamingiz kerak agar bu video sizga manzur bo'lsa albatta like va izoh qoldirishni unutmang siz like bosasiz biz esa siz uchun ishlashda davom etamiz rafael bolaligidan jang san'ati bilan shug'ullana boshlagan ammo o'rta maktab yoshida u jang san'ati bilan jiddiy va haqiqiy qiziqishni rivojlantirgan u o'zini boks va samboda sinab ko'rdi ammo oxirgi tanlov muaytay bo'lgan 15 besh yoshida u mintaqaviy va xalqaro musobaqalarda qatnasha boshladi va u yerda muntazam ravishda g'olib bo'lib sovrinli o'rinlarni egalladi maktabni tugatgach professional martaba haqida ko'p o'yladi lekin oxir oqibat u otasining izidan borishga qaror qildi va qirg'iziston ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga kirdi besh yillik o'qishdan so'ng u huquq tartibot idoralariga ishga tayinlandi biroq tezda mahalliy tuzumdan ko'ngli qolib ishdan ketishi haqida ariza yozdi rafael ichki ishlar vazirligidan ketgach mma jangchisi bo'lishga qaror qildi va o'z orzusi yo'lida ufc ga chiqishni maqsad qildi so'ngra u tailandga ko'chib o'tdi va u yerda mahalliy sport zallaridan birida mashq qilishni va har hafta mahalliy turnirlarda jang qilishni boshladi bir jang uchun fiziyev maksimal 100 dollar olardi bu hatto oddiy hayot uchun ham nihoyatda kam edi yosh jangchi uy joy ijarasi bilan bog'liq muammolarga duch keldi va ba'zida ovqat uchun ham puli qolmasdi ko'p o'tmay professional ligalar yangi kelgan jangchiga qiziqish bildirishdi fiziyev banglastadiumdagi mashhur turnirlarda muntazam qatnashib asta sekin o'z nomini muaytay dunyosiga tanita boshladi rafael debyut jangini fransuz jangchisi damian setioriga qarshi o'tkazdi qahramonimiz birinchi soniyalardanoq tajovuzkorlik <laughs> bilan raqibga bosim qildi vaziyatni his qilgan fransuz ortga chekinmoqchi bo'ldi lekin qo'lidan kelmadi fiziyev yakuniy zarbani topdi va raqibini tamom qildi navbatdagi jangda rafael avstraliyalik jekkia petak bilan yuzma yuz keldi fiziyev jang boshidanoq raqibini burchakka taqab oldi va u yerda kuchli zarbalar bera boshladi avstraliyalik oyoqqa turishga muvaffaq bo'ldi biroq u ham uzoqqa bormadi uchinchi jangda rafael kuang ratana chai bilan ringni bo'lishdi xitoylik masofadan jang qilishni rejalashtirganda, biroq fiziyev tezda yaqin masofaga otildi va kuchli kombinatsiyani amalga oshirdi xitoylik o'rnidan turishga kuch topdi va jangni davom ettirdi lekin bu juda yomon fikr edi professional faoliyatini ajoyib boshlagan rafael mahalliy jangchi telek bilan uchrashdi oldingi raqiblardan farqli o'laroq u haqiqiy Thai maktab bitiruvchisi bo'lgan va bir qator mahalliy uslublar ustasi edi birinchi raund teng kurashlar ostida o'tdi ammo keyingi bo'limda fiziye raqibini bo'laklarga ajrata boshladi bir qator muvaffaqiyatli hujumlardan so'ng rafael yakuniy kombinatsiyani amalga oshirdi va raqibni kanvasga yiqitdi banglas stadiumida bo'lib o'tgan 5 jangida rafael mahalliy jangchi vuti chayiga duch keldi birinchi raund o'rtalarida fiziev raqibini nokdaunga uchratdi biroq xitoylik darhol o'rnidan sakrab turdi va ko'p o'tmay yana nokdaunga qaytib ketdi bu safar hakam sanashni boshladi lekin Wu chai yana kurashni davom ettirish uchun o'zida jasorat topa oldi natijada jang 3 raundgacha yetib bordi va fiziyev nihoyat kuchli jangchini ikkiga bo'ldi beshinchi g'alabasidan so'ng ataman nufuzli toyota merotxon gran prisida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdi birinchi bosqichda u rossiyalik ruslan ribakovni mag'lub etgan bo'lsa yarim final bosqichida xitoylik yoda diselani nokautga uchratdi finalda ataman tailand chempioni sagra pichin bilan uchrashdi bu qarama qarshilikda u hakamlarning qarori bilan mag'lub bo'ldi va unvonni qo'lga kirita olmadi <laughs> ammo mukofot bonusi sifatida u faoliyatidagi eng katta pulni oldi bu deyarli yarim million rublni tashkil etdi so'ngra rafael yana bangla stadiumga qaytib keldi va u yerda to'rtlik turnir ishtirokchilari ro'yxatiga kiritildi 1-2 bosqichda u Mikhail kulugin bilan ringga chiqdi jang boshidan rafael ring markazini egallab oldi va tana qismiga zarbalar bilan ishlay boshladi <tihar> rossiyalik jangchi qarshilik ko'rsatishga harakat qildi ammo raqibini buzishni eplay olmadi finalda rafael jazoirlik jangchi jilas bilan to'qnash keldi birinchi raund asosan klinchda bo'lib o'tdi unda qirg'izistonlik jangchi jasurova raqibidan kuchliroq edi keyingi raundda rafael masofadan jang qilishga qaror qildi va tez orada aniq chap qo'l zarbasini berdi jazoirlik o'rnidan turishga muvaffaq bo'ldi lekin ataman tezda ishni oxiriga yetkazib qo'ydi qo'lga kiritgandan so'ng rafael bitta g'alabali jang o'tkazdi va yana to'rtlik formatda o'tkaziladigan toyota marafoniga nomzodini e'lon qildi 1-2 bosqichda u Muay muaytay bo'yicha aimc talqiniga ko'ra amaldagi jahon chempioni detri satian bilan qo'lqoplar jangini o'tkazdi jang 3 raund davom etdi va atamanning ishonchli g'alabasi bilan yakunlandi finalda rafael o'tgan yilgi turnirda mag'lub bo'lgan sangra pichin bilan yana bir bor uchrashdi birinchi raund tinch suratda o'tdi ammo oxirida qirg'iz jangchisi virusli harakatni amalga oshirib raqibining bergan haykik zarbasiga mohirlik bilan chap berdi rafael bu jangda mag'lub bo'ldi ammo bir lahzada uning epchillik harakati butun internetga tarqala boshladi va uni matritsa filmining bosh qahramoni bilan solishtirishni boshladilar ko'p o'tmay video ufc prezidenti Dana White'ga yetib bordi u ko'rganidan xursand bo'lib epizodni o'z sahifasiga joylashtirdi birgina harakat fiziyevni mashhur qildi va tez orada jiddiy tashkilotlar qirg'iz jangchisiga ge qiziqish bildirishdi aynan o'sha paytda rafael muaytayni tark etishga va aralash yakka kurashlarda faoliyatini davom ettirishga qaror qildi shu bilan birga u mashhur Tiger Muaytay mashg'ulotlar zaliga ko'chib o'tdi va u yerda qulay sharoitlar bilan bir qatorda eng yaxshi menejerlardan biri sayat abdurahmonovni topdi u fiziyevni MMA ning eng yuqori bo'limlariga faol ravishda ko'tarishni boshladi maytayni tark etganida rafael allaqachon aralash yakka kurashlar bo'yicha tajribaga ega edi shuning uchun primal fc tashkilotidagi jang fiziyev faoliyatidagi uchinchi jang bo'ldi raqib nepal vakili Suraj Bahodur bo'lib u ham tailand boksidan kelgan va u salbiy natija 3-6 rekordni qayd etgandi birinchi daqiqalardanoq rafael hujumga o'tdi va raqibini yaqin masofadan zarbalari bilan mehmon qila boshladi navbatdagi hujumda fiziyev nepallikni klinchga olib tizzali zarbalar seriyasidan so'ng uni kanvasga uloqtirdi parterda ataman osongina maunt holatiga o'tib oldi va yuqoridan zarbalar bilan jangni nihoyasiga yetkazib qo'ydi yorqin g'alabadan so'ng fiziyev osiyodagi yirik tashkilotlardan biri roat fc bilan shartnoma imzoladi kuchli obro'ga va kuchli iste'dodlarga ega bo'lgan koreya tashkiloti uning faoliyatidagi keyingi qadam uchun ideal joyga aylandi rafael yangi ligadagi debyut jangini mahalliy jangchi Sung yun kimga qarshi o'tkazdi koreyalik o'zining nokautlari va kuchi bilan mashhur edi va tashkilotda yangi ko'tarilib kelayotgan yulduz hisoblanardi <türk> tiziyevodatdagidek qafas markazini o'z qo'liga oldi va kik zarbalarni octishni boshladi <tripe> koreyalik jangchi mashhur irland yulduzining uslubiga o'tib oldi ammo keng pozitsiya va pastga tushirilgan qo'llari qirg'iz jangchisini bezovta qilmasdi raund oxirida rafael chaqmoqdek chaqqon kombinatsiya bilan portladi va g'azab bilan tugatishga shoshildi koreyalik o'zini ushlab turdi ammo fiziyev oxirigacha borishga qaror qildi batda mo'g'uliston vakili nardin Erdanay bo'ldi jangchi roat fc tashkiloti vakili bo'lib uning hisobida undan ortiq jang bor edi va u fiziyev uchun haqiqiy xavf hisoblanardi. Bong urushi bilan mo'g'ul tajovuzkor bosim o'tkazdi va atamanni boshini nishonga oldi ammo birinchi zarbalardan so'ng jangchi o'z darajasini ko'rsatdi oh, oh, oh. power. And then just whoop. There it is, yeah. fiziyev o'ng qo'l zarbadan so'ng darhol haykikka o'tdi va bu mo'g'olistonlik jangchi uchun haqiqiy syюрпpriz bo'ldi osiyoda shovqin qilib ulgurgan rafael g'arbga ko'chib o'tishga qaror qildi va amerikaning titan fc tashkiloti bilan shartnoma imzoladi va qozog'istondagi turnirda ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdi bu turnir ufc fight pass internet platformasida namoyish etildi unga raqib bo'lib mahalliy jangchi Nurjan Tutkayev ixtiyoriy ravishda rafaelga qarshi chiqdi u qozog'istonda MMA da ta'sirchan ko'rsatkichlarga ega emasdi biroq kuchli jangchi hisoblangan va ikkita nokautli seriyada edi jang ehtiyotkorlik bilan boshlandi. Onda. Sonra Rafael hareket tuttu. Ooo! Jang kinge raund'a ottu. Rafael toliq hujumga otdi. Now idokorona kurashib oldinga siljishda davom etdi Tutkayev ham oldinga harakatlar bilan ajralib turishni xohladi ammo darajadagi farq juda katta edi. Bu jigarga berilgan kik zarba nokautni va unga navbatdagi g'alabani olib kelganda. ufc rafaelni matritsa videosi chiqqanidan beri kuzatib kelardi endi u oltiyu ga teng bo'lgan rekord va erta g'alabalarning 100% darajasiga ega bo'lgan ko'rsatkichda edi va dunyodagi eng kuchli tashkilotga o'tishida hech qanday to'siq yo'q edi u amerika tashkilotidagi birinchi jangini rossiyadagi turnirda o'tkazdi va u yerda Magomed mustafoyev bilan oktagonni baham ko'rdi ikkala jangchi ham ajoyib zarba mahoratlari bilan mashhur edilar va bundan xabardor tomoshabinlar tik holatdagi ajoyib to'qnashuv uni kutishgan edi ammo barchasi juda tez tugadi mutafoyevni aylanma bergan kik zarbasi himoyaga tegdi lekin shu qadar kuchli ediki fiziyevni hayratda qoldirdi va himoyani yorib o'tdi atamanni yerga qulatdi faoliyatidagi ilk mag'lubiyatdan so'ng rafael bahona izlamadi va shunchaki davom etish istagini bildirdi qaytish uchun raqib aleks whayt bo'ldi amerikalik ufcda 5 yildan beri jang qilardi ammo hisobida faqatgina artem lobov ustidan qozonilgan g'alaba bor edi In that red of white. ataman qafasga har qachongidan ham kuchliroq va vajohat bilan kirdi va darhol mushtlarini qattiq ushlab zarbalar berishni boshladi White ham bir nechta kombinatsiyalar bilan javob qaytarishga harakat qildi ammo fiziyevni to'xtatib bo'lmasdi Oh ikkinchi raundda rafael faqat tezlikni oshirdi va take himoyani namoyish etdi so'nggi daqiqalarda u o'z ustunligini mustahkamladi va yakunda bir ovozdan qaror bilan g'alaba qozondi no shunday ajoyib chiqishdan so'ng unga kuchliroq mark Diakezini raqib qilib berishdi asli kelib chiqishi kongolik bo'lgan angliya jangchisi top 15 ga kirish ostonasida edi diakezini ehtimol yengil vazn toifasidagi eng kuchli zarba egasi deb atashardi ammo bu oqshom fiziyev o'zini butunlay boshqacha darajada ekanligini ko'rsatdi 3 raund davomida rafael qafasda hukmronlik qildi jo'shqin kombinatsiyalari tez tez himoya almashuvlari bilan harakat qildi Ah. Or... kik zarbalari va hatto o'zining ajoyib harakatini takrorladi natijada oh, oh. rafael bir ovozdan qaror bilan g'alaba qozondi va bu jang turnirning eng yaxshi jangidek topildi buning uchun fiziyev o'z faoliyatidagi eng katta mablag'ni ya'ni birinchi marta 50 ming dollardan oshiq pulni qo'lga kiritdi ushbu ajoyib g'alabadan so'ng Rafael raqamli turnirda qatnashish imkoniyatini qo'lga kiritdi bu ufc 256 bo'lib uning raqibi renato Moicano edi o'tmishda yarim yengil vazn toifasida kamarga davogar bo'lgan braziliyalikning hisobida kelvin kettar kap sonson zubayr tuugo ustidan g'alabalar bo'lib va u bilan jang Fiziyev uchun haqiqiy sinov bo'lishi kerak edi moikano raund boshidanoq oktagon markazini egallab oldi va bosim o'tkazdi ammo rafael raqibining hujumlarini qiyinchiliksiz to'xtatdi va portlovchi kombinatsiyalar bilan javob qaytardi raund oxirida ataman to'g'ri ritmni topdi va shundan so'ng yakuniy seriyani ijro etdi Rafael, oh, no! Protests no, no, immediately. And look at this combination here. Body, body. rips to the body. Right hand to the top. I mean, boom! Look at that oh. left hook. It comes out of nowhere. Oh. I mean, the, the the technique is just picture perfect. Right. dollar bonus Va top 15 You looked incredible. Your timing and your speed and your combinations were off the chart tonight. I think you sent a big message to the other people in lightweight division. I want to say to everyone in my division, just guys, train more, more hard. Everyday more wrestling, grappling, feet, boxing, everything what you can. just I I'm coming t mag'lubiyatli startdan so'ng fiziyev 3 ta g'alabali seriya bilan kelayotgan va top 15 likka kirgan qahramonimiz ufc 265 turnirida Bobby Green bilan to'qnash keldi amerikalik uzoq yillardan beri ufc jangchilarini elakdan o'tkazib kelayotgandi This. rafael jang boshidanoq oktagon bo'ylab aktivlikni oshirib raqibini ochiq joylarini izlay boshladi biroq grin oyoqlarining chaqqonligi bilan bu hujumlarga chap berdi oh okay. ataman aktivlikni yanada oshirib jang qilmay ortga chekinishda davom etayotgan raqibini masxara qilishga o'tdi <gülüş> ikkinchi raund boshlaridan jangchilar oktagon markazida yaxshigina mushtlashuvni yuzaga keltirishdi. <gülüş> Fiziyev exactly bir amallab raqibini burchakka taqab olib zarbalar kombinatsiyasini amalga oshirdi so'ngra jangchilar himoyada dam olib bir biriga galma galdan hujum qilib ko'rishdi. ko'rishdiuchinchi raundda ataman oxirgi kuchlarini sarf qilib yana oldinga yurdi <laughs> get He's in trouble. he I mean, He he doesn't really yeah. do limits. He just goes. And so he finds a way ha Green faqat ortga chekinardi lekin uning ham javob zarbalari yomon Jang oxirigacha aktivlikdan voz kechmagan fiziyev jang oxirlarida toliqqani yaqqol ko'rinib qoldi ammo hujum qilishdan to'xtamasdi the the right here at end of A big from Green. fight. oxir oqibat u yakdil qaror bilan g'alabani o'ziniki qildi va bu jang kechaning jangi deya tan olinib jangchilar bonusni qo'lga kiritishdi bu jangda rafael o'ziga shunchalik katta ishonchni olib intervyuda o'ziga haqiqiy ulkan top jangchini chaqira boshladiбы myl You fight. You fight with LeBron. reytingda 14 o'ringa ko'tarilib olib u Brett Riddle bilan oktagonni bo'lishdi jangchilar oldinroq bitta mashg'ulot zalida shug'ullanishgan ammo UFC ni talabi bilan oktagonda jang qilishlariga to'g'ri keldi yangi zelandiyalik ham UFC da 4 ta g'alabali seriya bilan kelib yo'lida ataman mag'lub bo'lgan Magomed mustafoyevni ham olib tashlagan edi va aynan u rafaelning zarbalar texnikasiga teng keladi degan taxminlar juda ko'p bo'ldi fiziyev jang boshidan oktagon markazini o'zini qilib odatdagidek zarbalar kombinatsiyasi boshlab yubordi oh, oh, oh. jang ko'proq shaxmat taxtachasiga o'xshab ketardi sababi ikki jangchi ham raqibining xatosini kutib oxirgi tamom qiluvchi zarbasini oh, Ikkinchi raundda fiziyev tempni oshirdi va raqibiga ochiqchasiga hujumga o'ta boshladi Riddle uslublaridan foydalanishi uchun masofa qisqalik qilardi ammo javob zarbasi uchun vaziyat topa olishi bilan ajralib turdi endi ataman yangi zelandiyalikni nimalarga qodir ekanligini bilgani uchun uning tana qismini sindirishga o'tdi uchinchi raundda esa qahramonimiz oktagonni to'liq ma'noda xo'jayinidek boshqara boshladi riddel qancha harakat qilmasin bu bo bosimdan chiqib keta olmadi raund o'rtalariga kelib fiziyev nafaqat raqibini balki butun arenadagi muxlislarni hayratda qoldirdi so rafael raqibi qayerga yurishini oldindan bilgandek o'sha tomonga aylanma kick zarbasini yo'lladi tik holatda nokaut bo'lgan Brett Riddle atamanga nafaqat kecha bonusini taqdim qildi balki o'zi uchun ufcagi birinchi mag'lubiyatini qabul qilib oldi. So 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 <laughs> yeah, yeah. ketma ket 5 ta g'alabadan so'ng atamanga to'p o'ntalikka yo'l ochildi hey! 2022 yil iyul oyida ufc o'n spn o'ttiz turnirida reytingda o'zidan yuqorida turgan tajribali jangchi braziliyalik rafaeldo sanyos berildi jang boshidan ikkala jangchilar tik holatda zarbalar almashinuvini yuzaga keltirdilar so'ngra braziliyalik jangni parterga olishga harakatlarini boshlab yubordi klinchdan chiqib olgan ataman tik holatda zarbalari bilan braziliyalikni qiynay boshladi the favorite in this ikkinchi raundni ham fiziyev aktivlik bilan boshladi parter klinchdagi harakatlarini hisobga olmasak dosanyos raundlarda toza mashg'ulot qopi bo'lib berdi uchinchi raundni ham rafael aktiv boshladi ikkita raundni qo'ldan chiqargan braziliyalik jangni yerga o'tkazib ko'rmoqchi bo'ldi ammo yana ataman epchillik bilan chiqib ketdi 4 raundda endi Dos Santos ham hujumga o'tib ochiq jang qilishga oxir oqibat ko'ngandek ko'rindi raund oxirida atamanni ko'tarib yerga tashlab bor energiyasini shu yerga tashlab ketdi shekilli sababi u 5 raundning boshidanoq fiziyevning zarbalariga dosh bera olmay yerga quladi yengil vazn reytingida 6 o'ringa ko'tarilib olgan ataman jangdan so'ng tashkilotdan qattiqroq jangchi berilishini talab qildi tashkilotchilar aytgan so'zlari uchun uni jazolamoqchi bo'lishdimi unga raqib qilib Justin geyji berildi to'g'risini tan olish kerak Justin kimlar bilan jang qilgan edi-ku, Fiziyev kimlar bilan yo'l bosib keldi bu jang davomida bilinib qoldiki tajriba baribir o'z so'zini aytdi va bo'lingan qaror bilan geyji g'alabani ilib ketdi faoliyatini tiklash uchun ataman uzoq o'ylab o'tirmadi qattiq mashg'ulotlarni davom ettirib yaqindagina bo'lgan ufc Fight Night 228 da sakkizda mateush gamrod bilan jang o'tkazdi jang boshidan Fiziyev oktagon markazini o'ziniki qilib raqibini zarbalari bilan tanishtirdi birinchi raundni ikkala jangchi ham aktivlik bilan o'tkazdi va raundni rafael o'ziniki qilib oldi ikkinchi raundda ataman yana hujum bilan boshladi va tana qismiga kik zarbasini berayotib oyog'idan jarohatni qabul qilib oldi va jangni davom et olmadi texnik nokaut bilan g'alabani polshalik ilib ketdi rafel fiziyev jarohatidan qanchada qutilib oktagonga qaytishi haqida hali hech qanday ma'lumot yo'q ataman irodasi baquvvat va kuchli jangchi u endigina 30 yoshda u och hali ham xavfli uning chempionlik <imitation> poygasiga yana kirishiga ishonamiz tomosha qilganingiz uchun rahmat do'stlar agar videolar ketma ketligi davom etishini xohlasangiz obuna va like bilan qo'llab quvvatlang kanalimiz rivoji uchun bu juda muhim asosiysi esa sog'lig'ingizni ehtiyot qiling va yodda tuting interma davri kelmoqda salomat bo'ling